uloqqa tayyorlayapmiz, nima deymiz endi? Toy. Mabodo hali kichkina-yu. Mabodo uloq bo'lib qolsa, keyin jahon ketdik, davay, to'ydan keyin deb aytaverasiz. Shunaqa gaplar. Ey Allohim o'zingga shukr. Shunaqa gaplar. Yaqinda shu uloq bor ekan. Endi buni olib bormaymiz haligichgina. O'zimiz boramiz ko'rgani. Shu ot jinnisi, uloq jinnisi. Shu ajoyib qiziq qo'yadigan odamman-da, shu ajoyib narsalarga. Hobbim shu ot. Otni o'ta yaxshi ko'raman. Ali hazil taraqqasida aytadi-yu, pulim ko'p bo'lib ketsa, ot ferma ochaman.